E, to'xta. Gaplashib olishimiz kerak. Nima gap, tinchlikmi? Sen kimsan o'zi? Tushunmadim. Nega birovni xotini bilan uchrashib yuribsan? Ya'ni Zaynab bilan. O, menga qara. Seni nima ishing bor, a? Nima o'ynashimisan yoki erimisan? Sal o'zingni yig'ishtirib ol. O'zingni xotiningdek himoya qilasan. Men bilan ishing bo'lmasin, xo'p? Sen yaqin og'aynimni hayotini buzyapsan, tushundingmi? O'sha o'rtog'ing vaqtida meni hayotimni barbod qilgan. Endi navbat meniki. Meni baxtli hayotini buzyapman. Bo'ldimi? Boshqa gaping yo'qmi? Maslahatim. Boshqa yo'limdan chiqma.